Nega yig'layapsiz? Yana shohmi? Endi bildim nega telefoningni ko'tarmaganingni. Ilyos, hozir emas. Shoh ket. Investitsiya bo'yicha hujjatlar. Xayrli tong. Xayrli. Kechagi tuning ham xayrli bo'lgan shekilli. Hammani ham o'zingga o'xshatma. Shu kalamushga o'xshab paydo bo'lib qolishingga maza qilaman de. Og'zingga qarab gapir. Shu kalamushga o'xshab paydo bo'lib qolishingga maza qilaman de. Ilyos meni sevib qolganiga xafa bo'lyapsanmi? Mandek qizni sevmasa, a yana kimni sevardi? Man tabiat mo'jizasi bo'lsam, san esa shu tabiatni xatosisan. Bahrom, Ha? yo'qotinglar mani Amma ofisdan. yosh bola bo'lsam, menga nima deysiz? Hozir mani xo'jayinga olib bormasdan Ber bu mani. yoqqa. Hop, hop. Bor. Yes. Hamma menga xo'jayin. Senga chidayotganim asosiy sababini bilasanmi? Pulmi? O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi. Unda yozilishi bo'yicha odam odamga tan jarohati yetkazishi mumkin emas. Shunaqa hammalaring jonimga tegdilaring. Kayfiyating chog'-ku. Mana bu rasmni ko'rganingdan keyin yanayam quvonasan. Balki spektaklni tugatadigan vaqt kelgandir. Gapirib bo'ldingmi? Ko'zingni och, Ilyos. Ijozating bilan. O'lsam o'laman, lekin hech qachon birga bo'lishlaringga yo'l qo'ymayman. Sevdi, yana qoidalarni buzyapsan. Shu qoidalaring bilan Mahmutimga emas, Mahmutimga kelding. O'sha Yasmining bilan baxtli yashasang bo'lmaydimi? Tayyor haqiqiy xotin. Soxtasini boshingga urasanmi? Yasmin shoh bilan tushgan rasmini ko'rib qopti. Agar hozir ajralsak, u hammasi o'yin bo'lganini bilib qoladi. Sevdi. Soxta bo'lsa ham sevgimiz hurmati. Yana 2 kun ichida, iltimos. Tushunarli. Ana endi malikalardek hayoting tugadi, sevdi.